yana kim sani bezovta qilyapti qizim adijonimga tegdi ey hammayog'ing qizarib ketgan kechasi bilan uyqu yo'q birorta killer chaqirib yo'q qilib bering Alo. eng zo'r killerlarni topib kellaring ha xo'jain ha killer Aha. sen kimsan mani ismim roji hazbuv 17 davlat federal qidiruvda turaman boshlagan ma. ishimni har doim tugatganman mani ishlash prinsipim u odamni 15 besh kun ichida o'rganaman E, ada yana 15 kun qiynalib yuramanmi kuchli killer bo'lish kerak yana ishiga javob berish kerak mani ismim <laughs> Man yorgin klob Men bilmasdan odamlarni o'ldirib qo'yaveraman-da, shuning uchun mani killer deb atashganda de mani qanaqasiga <laughs> pistoletsiz bitta ko'rsam bo'ladimi otadimi o'zimi <laughs> bittada yo'qotib bersin hamma joyim qizarib yu? ey en zo'r killerni toplaring ko'p o'ldirgan bo'lish kerakmi qizimni har bitta tomchi qoni uchun javob beradi qali ular ha hozir bittasini jo'nataman zo'ridan san nechtasini o'ldirgansan ha men juda ko'pchiligini o'ldirganmann to'da to'da bo'lib turganini o'ldirganmiz iniga kirib ketsa oyog'idan tortib chiqarib o'ldirganmiz e padezdlarini qacon tozalab tashlaymiz biza qayerdan keldik o'zi yevrotedan keldim sizlarni ham klapa bezova qoldimi a singlim yara chaqalar bo'lib ketdibmi man qizarib hozir butun toshkentni muammosi shu hamma joyi klapa bosib ketyapti telefonlar tinmayapti man hali klapi uchun killer qidirdim man mana bizada eng zo'r killer o'z vaqtida kelamiz ishimizga javob beramiz o'zini ishini professional darajada biladigan xodimla qizingizni har bitta tomchi qugani uchun javob berdiradi faqat bitta muammosi bor mana shu taragandan qo'rqaman hamana tarakan qani mana mana shu yaxshi reklama chiqdi